Ko'zi kulib boqsin zamonga, qo'lin dadil uzatsin nonga. Hayot bo'lsa kimning onasi, qo'lin dadil uzatsin nonga. Hayot bo'lsa kimning onasi, inson uchun onadur mehmon. Onalarning poydadur jannat. Inson uchun onadur mehmon. Onalarning poydadur jannat. Yetsin uning qadriga faqat. Hayot bo'lsa kimning onasi, ey, yetsin uning qadriga faqat. Hayot bo'lsa kimning onasi, ey, hayot bo'lsa kimning onasi, ey, hayot bo'lsa kimning ota onasi. Vaqtimizga olgan sog' bo'linglar. Ana endi maza qilib o'ynaymiz davramizga, marhamat. Shu qo'shiqlarga davom etamiz. Qani ketdik.